بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. الله سبحانه وتعالى دمنا سورب القرآن معنا لنا أرغان الشدامة تامز o'tgan darslarimizda Qasos surasini o'rgangan edik va bu surada bir qancha bizga ibratlik oyatlar darslar bo'ldi. Ya'ni Alloh taolo tarafidan bulardan eng oxirgisi o'sha Qorunni hikoyasini Alloh taolo bizga aytib berdi va u nima sababdan halok bo'lgan, undagi asosiy muammo nimada va eng muhim narsa inson dunyo hayotiga qanday nazar bilan qarash kerak. Dunyo hayotini haqiqati o'zi nima u? Va johil odam mana shu narsani tushunmagandan keyin Qorunga havas qildi. Qani edi, voy bay, bugun juda Xudo bergan odam, shu ne'mat, ne'matdagi odam, qani edi bizga ham bo'lsa edi shu deganda Alloh taolo mu'minlar aytdi demasdan nima dedi? Qolallazina utul ilm. Ilm berilgan odamlar aytdi. Demak, ahli ilmlarni mana shu joyda juda katta o'rni bor. Ahli ilm degan odam dunyoni haqiqatini tushunmasa ahli ilm bo'lmaydi ekan u. Ahli ilm bo'lmaydi. Dunyoni orqasidan yuradigan dunyoparast odam ahli ilm bo'lmaydi. Ya'ni dunyoparast deganda dunyosi yo'q odam ahli ilm bo'lar ekan degani emas bu. Dunyoni yo'qligi bor, dunyoparastlik bor, ya'ni dunyo masalan qo'lida bo'lsa, boy bo'lsa, lekin u haqiqatini tushunsa u dunyoparast degani emas u. Dunyoparast degani o'shanga sig'inadi, o'sha uni bor qiluvchi ham yo'q qiluvchi ham o'tirg'izuvchi dunyo deb o'ylaydi. O'sha bilan hurmat qiladi, dunyosi bor odamlarni hurmat qiladi, dunyosi yo'q odamlarga qaramaydi va hokazo. Butun hayoti o'sha dunyoga ustiga qurilgan bo'ladi. Boylarga muomala boshqacha, kambag'allarga muomala boshqacha bo'lsa, harakati yurish turishi o'sha bo'lsa, bu dunyoparast degani. Mana bu narsa noto'g'ri narsa ekan, buni ahli ilm odamlar tushunib va boshqalarga tushuntirish kerak ekan. Mana ozroq oldin Qorunday bo'lsagidek, bay bay, Xudo bergan bunga deb turgan odamlar ozroqdan keyin Xudo asragan ekan, Alloh ne'mati bizga bo'lmaganda edi, laula ammanallohu alayna la xosafa bina, ya'ni Alloh bizga minnat qilmab shuncha yaxshilikni bermaganda edi bizni yuritib ketar ekan deb, xuddiki oldindan tanab o'tirgan odamdek, Alloh bergan bizga deb o'tirgan yo'q ediku. Qorunda aytib o'tiruvdi, innahu lazu hazin azim, ya'ni bizda hech vaqomiz yo'q, Xudo bizni qisgan mana shu tarafdan, Alloh qisib qo'ygan, anavga bergan Alloh taolo hammasini Qorunga deb turgan odamlar endi bu yoqda ko'rgandan keyin o'zi aslida unga emas, bizga bergan ekan Alloh ne'matni. Agar Alloh ne'mati bo'lmaganda edi biz ham yerga yutib ketardi mana shunga o'xshab. Ya'ni kofirlar najot topmas ekan. Kofir deganda hozir Allohga kofir bo'lgan odam ham va noshukur bo'lgan odam ham kiradi bu narsaga. Qorunni misoli o'sha katta noshukur odam edi va qilgan ishini ham qarang, topgan pulini sarflayotgan joyini qarang. Bir fohisha ayolga pul berib, Musa alayhissalomga tuhmat qilasan deb turib, o'sha olib kelib tuhmat qildirtirdi va Alloh taolo uni yerga yutqizib yubordi. Va mana shundan bir katta foyda ko'p, masalan dunyoning haqiqatini nima ekanligi ko'rinsa bizga va yana shuni orqasidan chiqadiki, bu Alloh taologa dunyo hech narsa emas ekan, kerak emas uni narsasi, uni hovli joyi ham, uni tillo tangasi ham. Alloh taolo uchun tillolar odamlarni qo'lida, yerda ustida bo'ldi nima, turpoq tagida bo'ldi nima, Alloh o'zi yaratgan uni. Hozir ham masalan turpoq tagida qancha tillolar ko'milgan joyda yotibdi, kimlardir ko'mgan. Masalan u fir'avnlar o'ligi bilan birga tillolarni ko'mdirib qabr bo'lib, hozir ham o'sha qabrlarda qaysi joylarda tillolar yotibdi. Misrda bitta oila cho'ldan bir joydan qabr topib olganda, bir fir'avnlardan birini qabri ekan u, rosa boyib ketganligi, ichidan tillo, rosa tillo chiqqan, uni olib kelib sotib oxiri qo'lga tushgan bo'lsa ham kerakku. Lekin o'shanday deymanki, o'sha qabrni ichida tillo yotibdi masalan qancha vaqtdan beri. Alloh taologa buni hech qiymati yo'q. Ana bu narsani inson yaxshi tushunib olishi kerak. Va yana bitta narsaki, insonni rizqi belgilangan narsa. Insonni rizqi belgilangan, rizq deganda inson foydalanadigan narsa, masalan oladigan
havomiz rizq, ichadigan suvimiz rizq, yeydigan ovqatimiz rizq. Bu rizqingizdan tashqari narsa bo'lmaydi abadan, hech qachon bo'lmaydi. Alloh nimani bergan bo'lsa rizq qilib o'sha bo'ladi, undan boshqa narsa bo'lmaydi. Ana shu narsani bilsa odam bu dunyoga qanday yondashishi juda kelib chiqadi. Sizni o'zingizni rizqingiz bo'lgan narsa vaqti kelmaguncha topolmaysiz uni. Vaqti kelmaguncha qancha orqasidan yuring ham rizqni olib kela olmaysiz baribir. Yugursangiz ham bo'lmaydi baribir. Sizga rizq qilingan narsani birov olib qola olmaydi ham. Alloh sizga rizq qilib berdimi? Bermayman deb birov orqangizdan tursa ham yo'q, turib bera olmaydi. Keladi sizga bu narsa. Qanday bo'lsa ham keladi. Sizni rizqingiz emas narsani qanday bo'lsa ham ololmaysiz. Birovni rizqini siz yalinsangiz ham, yolvorsangiz ham, tamagirlik qilsangiz ham, yuzingizni suvini to'ksangiz ham, boringki ibodat qiling ham o'shani ololmaysiz. Ibodat qiling ham ololmaysiz. Shunday ekan nimaga buncha xorlik? Nimaga buncha xorlik? Nimaga buncha odam iztirobga tushish? Mana bu narsa odamga xotirjam beradi. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna, ey xotirjam nafs deyilgandagi xotirjamlik mana shu odam bo'ladi. Mana bu Qur'on qarang bizga qanchalik ilm beradi va nimaga qanday nazar bilan qarash ekanligini ko'rsatadi. Shu voqea tugagandan keyin Alloh taolo bir qoidani bizga aytadiki, tilka darul axiratu naj'aluha lilladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Bu oxirat hovlisini, oxirat hovlisi ya'ni jannat. Mana shu jannat hovlisini biz yerda ustun bo'lishni, zo'ravon bo'lishni xohlamaydigan, odamlarga ustun bo'laman demaydigan kamtar odamlar uchun biz bu narsani yaratib qo'yganmiz, tayyorlab qo'yganmiz. Yerda fasodni xohlamaydigan, fasod qilmaydigan odamlar uchun tayyorlab qo'yganmiz. Oqibat taqvodorlarniki bo'ladi dedi. Demak, jannati bo'ladigan odamlarning sifati hozir bizda aytilyaptiki, jannati bo'layotgan odamlar avvalambor mu'min bo'lishi kerak. U narsa joyida aytilgan u narsa. Mu'min bo'lganligi, solih amallarni qilganligi, tavba qilgan birovligi aytilindi. Yana mu'min odamlarning asosiy sifatlaridan jannatni egalarining xislatlari yerda ustun bo'lishni xohlamaydi. La yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Va yana fasodni xohlamaydi. Mana shu ikkita sifat bu payg'ambarlarning sifati. Ustun bo'lishni xohlash degani nima degani? Masalan, men gapirsam deb turib, davralarda bir xil odam gapni bermaydi hech kimga. Hech kimga gap bermaydi, gapiraveradi, gapiraveradi. Nima uchun bunday? O'sha gapiraversam, hamma meni og'zimga qarab o'tirsa, men ustun bo'laman deb o'ylaydi. Uluvni xohlash bu ham. Imom Shofiy rahimahulloh aytardilar, men haq kalimasini boshqa odamdan eshitishni yaxshi ko'raman derdi. Ya'ni men aytmoqchi bo'lgan gapni birov aytsa bo'ldi, o'sha gap hosil bo'ldi. Boshqa odam aytsa ham maqsad hosil bo'ldi. Kimni qo'liga ko'ra bo'lsa ham hosil bo'ldi. Mana Musa alayhisalomni bizni hozir qissa so'ramizda. Musa alayhisalomga Alloh taolo vahiy yuborganda kamtarligini qarang. Ey Robbim, meni akam Harun tili mendan ko'ra yaxshiroq, fasihroq. Uni payg'ambar qilib yubor. Men ularga bayon qila olmayman men. Deb turib o'zini kamtarligi bilan Allohdan so'rovdi, Alloh taolo so'ragan narsasini berdi va Musa alayhisalom undan ham afzal qildi. Qayerga bo'lsa Musa aytdi, Musa aytdi. Hozir Bani Isroilning payg'ambarisi Harun alayhisalomdan ko'ra birinchi qalamiga kim keladi? Musa alayhisalom keladi. Yerda oliy bo'lishni xohlamaslik juda katta muhim narsa bu. Manman siramaydigan odam, o'zini o'zi ko'rsatmaydigan odam. Nima bo'lsa bu shu bu juda ko'p narsada ko'rinadi. Eng ko'pi mana shu talab ilm, ahli ilmlarda ko'rinadi. O'zini ko'rsatish, xuddiki o'qib qo'yganligini bildirib, o'zbekcha gapirishda ham ayin bilan gapiradi. Ha nega ayin bilan? O'zbekchada ayin qo'shib gapirmaydi-ku. Jamoat namozi deyiladi. Jamoatga jamoat deyilmaydi-ku masalan. Nimaga ayin qo'shib gapirilyapti bu? Ha o'zbekcha gapiryapmizmi? O'zbekcha gapiraverik, o'zimizning uslub bilan gapiraversa bo'lmaydimi? Yo'q, o'shanda bu arabcha ham qo'shib yuboradi gapni orasiga, hech munosabat yo'q joydalarda ham. Nimaga desa arabcha bilaman degani bu. Yerda uluvni xohlashi ko'rsatib qo'yadi odam. Yoki yana puldorlarda ko'rinadi uluvni xohlash. Ya'ni o'zini katta qilish, masalan, hamma narsalarda, kiygan kiyimida ham, yuradigan harakatlari, mehmondorchiliklarida ham, hamma narsasida bir el qatori odamlarga o'xshab yurish bor. Uluvni xohlab hammadan manmansirash bor.
odamlar kirgan oshxonaga kirmaydi. Ularni oshxonasi alohida bo'lishi kerak. Ularni oshxonasi alohida bo'lishi kerak. Narxi 10 barobar qimmat bo'lsa ham alohida kambag'allar kira olmasa bo'ldi. Narxi bilan ishi yo'q. Kambag'al kira olmasa bo'ldi. Pul isrof bo'lib ketyapti. Umuman ish yo'q, pul bor. Lekin kambag'allar kira olmaydigan joyga alohida hech kim kiymaydigan kiyimni kiyish kerak. Hech kim kira olmaydigan joyga kirish kerak. Ularda hali brend kiyimlari aslida ish berish jihatdan hech farqi yo'q. Bitta kiyim palon-palon minglik kiyim deyiladi masalan. U bilan boshqa bir arzonroq kiyim hech farqi yo'q. Faqat bitta farqi shu brendligidami? Agar shuning uchun bo'layotgan bo'lsa, odam yerda uluvni xohlaydigan odam, ustun bo'lishni xohlaydigan odam bo'lib qoladi. Bir shayxdan men o'zim guvohi bo'lganman, bir odam so'rayapti, bir Saudiya odam. Namozga kiramiz shayx deydi, namozda deydi, yonimizda ishchilar, ummonlar, har xil odamlar, omillar o'tiradi deydi. Hidi kelib turadi, boshqa bo'ladi, odam tortinadi ulardan. Shu o'zimizga bitta alohida mashq qilib olsak bo'ladimi deb so'rayapti. O'zimizga alohida mashq qilsak bo'ladimi? U shayx yig'lavordi o'sha payt. O'sha payt yig'lavordi shayx. Siz nima deysiz? Nima degan gap bu? Nima degan gap? Rasulullohning sunnatlari, Rasulullohning hayoti qayerda qoldi? Rasululloh shunday oddiy bir odmi odam edilar. Oddiy odmi odamlar. Kelgan odam ayyukum Muhammad deydigan holatda edi. Qaysilaring Muhammadsizlar deb kelardi arabiylar. Ya'ni chekadan kelgan odam Rasulullohni tanimasdi-da. Ajralib turadigan bir holatda bo'lmagan Rasululloh. Masalan, Kisro Forsda borsangiz, o'sha podshosiga qaysilaring podshosizlar deydigan holatda bo'ladimi? O'ylab ko'ring, o'tirishda ham har qanday holatda. Endi Rasulullohning holatiga qarang. Ayyukum Muhammad deganini o'zi bildiradiki, ajratib bo'lmaydigan darajada bo'lgan. Xalifalar ham xuddi shunday bo'lgan undan keyin. Ajratib bo'lmaydigan darajada o'tirganda qaysi biri bularni deydigan holat bo'lgan. Hatto ba'zan Abu Bakrga kelib turib murojaat qilib yuborgan ba'zi odamlar. Rasulullohga gapirganday qilib Abu Bakrga murojaat qilib yuborgan joylari bo'lgan. Bu ajratilmaganligidan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha kamtar odam edilar. Mana bu narsa jannat ahlining xulqi bo'ladi. Har bir fikrlar mendan chiqqan. Men mana shu narsani bilasizlarmi, necha yil oldin aytdim shuni. Men aytganmanda mana shuni deyladi-ku. Xo'p, aytgan bo'lsa yaxshi ekan bo'ldi. Endi eslatish nima kerak bor yana uni? Yo, mendan chiqqan bu fikr, bu meniki bu. Degan men degan narsa, man sirash degani meniki degan narsani Qur'on mana shu narsadan qaytaradi. Ana degan narsadan. Qani xuddi shuni Qorinda ko'rsatdi. Innama utituhu ala ilmin indi o'zimdagi ilm bilan bo'ldi bu dedi. Qola ana khayrun minhu. Shayton nima dedi? Men undan ko'ra yaxshiroqman dedi. Shayton ham ana dedi. Sohibul jannata endi ana khayrun mink. Men sendan yaxshiroqman. Meni moli dunyom, farzandlarim, meni obro'yim katta sendan. Men sendan ustunman dedi. Oxir nima bo'ldi? Mana Alloh taolo ko'rsatib qo'yapti, ibrat qilib. Bir domlamiz rahmatli deb aytib bergan bir qisqichbaqa hikoyasi bor, bilasizlar, nimada? Madbat qiratlarda ham o'qilingan. Bir ko'lda qisqichbaqa bilan ikkita qush yashar ekan. Inoq bo'lib yashar. Keyin o'sha suv aynib qolgandan keyin haligi qisqichbaqa bilan xayrlashgani ikkita oq qush kelgan. Do'stim, sog'bo, haqqingni halol et deganday, biz ketyapmiz, qayerga falon boshqa bir joyda suv yaxshi bir ko'l bor ekan. O'sha joyga ketamiz. Sizlar ketib qolsanglar, men nima qilaman? Meni tashlab ketasizlarmi? Ha, olib ketardik-ku, nima qilaylik? Qo'limizdan kelmasa sen yurib bora olmasa qisqichbaqa. Bo'lmasa to'xtanglar, bir yo'l qilamiz. Bitta cho'pni olib, ikki tomondan tishlab uchasizlar, men o'rtasidan tishlab olaman. Shu bilan ketib olamiz, sen to'g'ri aytasan deb cho'pni olib kelib, og'zi bilan tishlab uchgan hali o'rtada qisqichbaqa tishlagan odamlarni ustiga kelgandan keyin odamlar, "O, buni qaranglar. Bu fikr kimdan chiqdi ekan?" degan ekan, haligi chidolmasdan qisqichbaqa "Man deyoribdi-da" deydi. Keyin "Man nima" deydi. Man degan joyda nima bo'ldi? Og'iz ochildi. O'sha payt ketadi odam. Bu hayotning qoidasi bu. Bu hayvonlarning holatidagi bir cho'pchak bo'lsa ham, lekin haqiqati bor bo'lgan mana Qur'on buni qo'llab turgan narsa, hech qachon "Man" dema, "Man siraman". Hech qachon "Man siraman". Ana shu uchun odam masalan dars qilishda meni darsimga muncha odam qatnashyapti, palonchi domlanikiga hech kim kelmaydi degan odam ko'nglidan o'tsa shu "Man siragan" bo'ladi. Jannatiy odamni xulq emas bu narsa. Ibn Boz rahimahullohga aytilgan, sizni darsingizga bir sanoqli odamlar keladi.
falonchi domlanikiga juda ko'p odam keladi, Usaymonni darsi turib ketadi shayxlar desa, nima degan? Zalika fadlullohi yu'tihi man yasha deganlar. Bu Allohning fazli xohlaganiga beradi. Shunda Sheyx Abdulloh Asariy aytadilar, hafizahulloh, agar avliyoni ko'rganmasan desa, men ko'rganman deyman, mana shu Ibn Bozni vali deb o'ylardim degan. Deydi. Ko'rgan odamni gaplari. Haqiqatda men o'zim ham ko'p foydalandim bu kishining ilmidan, darslardan foydalandim. Haqiqatda shu narsani ko'rasiz. Oddiy, oddiy bo'lsa bu narsani bilmaydigan narsasini xuddi biladigandek qilib ko'rsatavermaydi. Bir marta Sheyx Muhammad Husaynni nimasida men ajoyib bir voqeani ko'rganman. Bir narsalarni gapirib ketdi-da, dunyoviy narsalarga kirib ketdi ilmdan-da, dunyoviy narsada xuddi haligi dunyoviyni ham o'qib qo'ygan ekan bu deydigandek odamlarga o'ylatib yuborayotgandek gapirib turib, shunday to'xtatdi. To'g'risini aytsam, buni bilmayman men dedi. Buni bilmayman men dedi. Bir kirib ketib qoldim, lekin men tushunmayman dedi-da, shart o'ziga qaytib oldi birdan. Mana bu narsa, odam o'zi bilmaydigan narsasini bilmayman degan odam uluvni xohlamagan odam bo'ladi-da bu. Domlalar bilmayman degan narsani lug'atni olib tashlanglar men birga chiqqan paytda. Bu yo'q lug'atda o'zi. Hamma narsani bilishimiz kerak, hamma narsaga javob berish kerak. Bilsa, bilmasa. O'zi o'ylaydiki, odam shu bilan obro'im ko'tariladi deb o'ylaydi. Yo'q, abadan. Alloh shunday yaratganki, insonni insonman degan odam mutakabbirni yomon ko'radi. Hatto mutakabbirni o'zi ham mutakabbirni yomon ko'radi. Boshqa mutakabbirlarni yomon ko'radi o'ziga o'xshab. Ya'ni mana bu narsa inson juda ham kerak bo'lgan, bilish kerak bo'lgan xulq bu. Jannat ahlini xulqi yerda ustun bo'lishni xohlamaydigan kamtar odamlar uchun bo'ladi. Payg'ambarlarda xulqi mana shunday bo'lgan. Musa alayhisalom 10 yil qo'y boqdi. 10 yil qo'y boqdi xotiniga uylanish uchun. Sayyidul bashar o'sha paytdagi yer yuzidagi eng afzal odam. Ya'ni bir nima to'g'ri non uchun, bir yashash joyi uchun 10 yil qo'y boqdi. Alloh subhanahu va taolo xohlagan odamiga xohlagan narsasini beradi. Qoringa qancha bir qancha moli dunyo bo'lyapti? Musa alayhisalomning holatini qarang. Rasulullohning holatlarini qarang. To'yib-to'yib ovqat 2-3 kun ustusiga to'yib ovqat yemagan ekanlar hech ham. Bir bo'lib qolganda yesalar shu bilan 2-3 kun yo'q yana. Aslida komil hayot ham o'zi shu ekan. Va yana kamtarlik ham o'zi shu ekan. Mana bu narsani biz yaxshi bilib olsak, agar shunga amal qilsak juda katta foyda olamiz. Mana bu narsa odamlarda ham muhabbati, o'shanday odamga xalqda ham muhabbati bo'ladi. Alloh yaxshi ko'radi unaqa odamni. Alloh yaxshi ko'rgan odamni bandalar ham yaxshi ko'radi. Va ikkinchi sifati uluvni xohlamaydigan odamlar, fasodni xohlamaydigan odamlar. Uluvan fil ardi va la fasada, ya'ni yerda ustun bo'lishni xohlamaydigan va fasodni xohlamaydigan odamlar degan. Fasodni va buzg'unchilikni istamaydi. Doim mu'min odamni xulqi, jannatiy odamni xulqi isloq bo'ladi. Bir narsa yiqilib yotibdimi, turg'izib qo'yadi. Bir kasal odamni ko'rib qolsa, yordam bergisi keladi, maslahat bergisi keladi. Ishi isloq bo'ladi. Odamlar yaxshi bo'lishini xohlaydi. Bir xil odam bitta pramlikni agar nimasini bilib olsa, sirini aytmaydi birovga. O'shani ayt desa aytmaydi. Oddiy lag'mon qilishni yaxshi o'rgangan bo'lsa, boshqalarga aytmaydi. Ha, bular lag'mon qilishni bilmaydi deb yuraveradi. Abu birodar, sen mana bunday qilyapsan, mana bunday qilsang meni mana bunga o'xshaydi deb aytsa demas, kamayib qoladi shuni. Shu odamlar ham masalan chiroylar yo'q, bundan boshqa lag'mon qiluvchi bo'lmaslik kerakda hayotda. O'lib ketadi ham o'sha lag'mon ilmi o'zi bilan birga o'lish kerak. Mana bu narsa isloq qiluvchi odam bunga o'z-o'zidan o'luvni xohlasam kiradi. Eng yaxshi power, eng yaxshi usta, eng yaxshi palon ilon degan narsa chiqish kerak. Yo'q, o'sha narsani odam o'zidan chiqarib tashlash kerak. Ana shu ulu ustunlikni nima qilish nimasi bilan birga fasodni xohlamaslik, bu ikkovsi jannatiy odamlarning xulqi bo'ladi. Buni ko'proq ta'ammul qiling, o'ylang, fikrlang, o'zingizda shu xulq paydo bo'lish kerak. Bunda xulq paydo bo'lmasa, odamda tavozi bo'lmasa, bu odam ya'ni jannatiy odamdan bo'lmaydi, bu katta muammo bo'ladi. Shaytonning muammosi mana shu edi. Ustun men bundan yaxshi, ana xayrun minhu dedi. Men undan ko'ra yaxshiman. Shu bilan iblis shaytonga aylandi, mal'un bo'ldi, haydaldi, quvg'un bo'ldi, isyon qilib kunni battar botqoqqa botib ketdi. Asosiy nimasi, nimasi kamchiligi nima edi? Kibr edi. Fir'avnniki ham xuddi shunday edi. Kibr bilan ya'ni u kibr vastakbara huwa va junuduhu. Uni va askarlari kibrlandi, faqatna biz uni ushladik dedi Alloh taolo.
shuning uchun kibrlanmang, hech qachon kibrlanib manmansirash degan narsa kelib qolsa ham chiqarib tashlang. Inson keladi yo kimdir maqtaveradi, odamlar kelib o sizdayni ko'rmadik, Alloh rozi bo'lsin deb turib shu tepaga olib chiqadida narvonda olib qo'yadi odamlar. Keyin tushunmay yurasiz, men shunday yuqori ekanman deb odamlar ko'tarilgan keyin odam kelib qo'lini o'pmoqchi bo'laveradi kimdir masalan. Qo'lini o'pmoqchi bo'lsa barakalla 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 deb qo'lini tutib turaverishi bu nima degani bu? Yoki uni kelib odamlar tavof qilaversa, tutib beraversa, do'ppilarini ishqalab boshiga do'ppilarni kiydirib qolgan ovqatlariga talashaversa, barakalla barakalla unga ham ber, unisiga ham berib yubor ozroq deb bir tishlab bunisiga berib yuborib, sen kim bo'lding kelib odamlarga bunaqa baraka qilib beray degan demaydimi o'ziga o'zi odam? Ha, odamlar meni ulug' odam deb o'ylayapti ekan, men o'zimni o'zim kimligimni bilamanku. Bu odamlar noto'g'ri adresga tushib qoldinglar, men sizlar o'ylagan odam emasman demaydimi odam masalan, o'zini kimligini bilayotgan odam? Mana bu narsalar, ya'ni juda o'ylasak katta bir foydalar chiqadi bu oyatdan bizga. Val aqibatu lil muttaqin, oqibat taqvodorlarniki. Oladigan odam bo'ldi, yutib ketdi degani emas, bir narsani taqvo qildingizda siz ololmay qoldingiz. Taqvo qilmagan odam oldi uni. Ha, u yutdi, men yutqizib qo'ydim. Bekor o'sha yerda taqvo qilgan ekanmanda demang. Taqvo, ya'ni taqvo qilgan odam yutadi albatta. Olgan odam o'sha bo'ldi yutdi degan emas, masalan bir tilloni bir joydan olib oldi bir odam taqvosizlik bilan. Olib keldi, ko'mdi bir joyga. Bo'ldi, u yutdi u degani emas, u mana yerda menga olib kelib qo'ydi faqat, bo'ldi. Ana yerdan olib mana yerga olib kelib qo'ydi. U bilan hech narsa o'zgarmaydi. Bu odam rizqi emas narsani yeydimi o'sha odam? Yo'q. Yana o'sha boyagi aytgan gapimizga qaytadi. Rizqi bo'lmagandan keyin yelmaydi. Qancha odamlar bor, birov rizqini ko'tarib yuradi. Birovni rizqini ko'tarib yuradi. Bir bo'lgan voqealarda Angliyadagi eng katta boylardan biri, Angliyaning eng katta davlatga qarz beradigan darajada boy bo'lgan ekanda, o'sha o'zini nimasida katta bir seyf qildirib, tillolarini, olmos, brilliantlarini o'sha yerga qo'ygan ekan. U seyfni biling, dunyo bu shu boyni seyfi qanaqa bo'ladi? Uy, katta uy, eshiklari qulanadigan. Ana shunga kirib ovqatlanganda ba'zan o'sha tillolariga qarab ovqat yer ekan, motivatsiya olar ekanda odam kirib. Bir marta kirib nima qilganda kalit tashqarisida qolib ketgan, eshik qulanib qolgan, telefon yo'q, qulanib qolgan. Yaqindagilar o'ylagan bu safarga ketdi, chunki bu odam safarlarda yuradigan odam ekan. Eshik qulanib qolgan, baqirgan chaqirgan eshitilmaydi, bu katta seyf qilingan tillolarni ustida yotib yotib oxiri o'zini qo'lini tishlab qonatib yozgan ekan, Angliyani eng katta boyi ochidan o'ldi deb. Ochidan o'lgan, bir qancha paytdan keyin uni keyin ochib olgan. Tilla tangalar nima bo'ldi endi buni, nima foyda berdi? Rizqi tugagan joyda mana shunday bo'ladi. Rizqi tugagan joyda tilloni ustida odam tillosini quchoqlab o'ladi. Ana bu narsa katta ibrat hammamiz, chunki bu oqibat taqvodorlarniki. Taqvo qilsangiz yutasiz, taqvo qilmagan odam bir mansabga chiqib oldi, bo'ldi degani emas bu. Bu azob, azobni o'ziga o'zi sotib oldi, yurib yugurib muttahamchilik bilan azobni sotib oldi. O'sha kursida mahkam turay deb dinini sotdi, obro'sini sotdi, farzandlaridan kechdi, hamma narsani kechib o'tirib oldi, bo'ldi degani emas bu. Azob aynan nima bo'ladi? Har bitta qilgan ishiga javob beradi. Shuning uchun ham aqlli odam taqvodor bo'ladi. Eng aqlli odam kim desa javobida, eng aqlli odam taqvodor odam desangiz tuppa to'g'ri javob bergan bo'lasiz. Eng aqlli odam taqvodor odam bo'ladi. Chunki aqlliligi uchun ham u taqvo qilyapti, ertaga buni yemoqni qismog'i bor. Bu narsalarni qilgan ishlar, gapirgan ishlar hammasini javobi bor. Taqvodor odam o'shandan bemalol o'tib ketadi. Bir ustozlardan biri aytgan ekan, haligi dunyoni kamaytiringlar, taqvo qilinglar. Buni xuddi bamisoli bir joyda tamojnada ko'p yuk bilan kelgan odam bilan yuki yo'q odamda, yuki yo'q odam pasport kontroldan qanday o'tadi? Kastimni yelkaga tashlab o'tib, o'zi pasportini berib o'tib ketadi. Yuki olib kelayotgan odamchi, bu har bir narsaga javob berish kerak. Nonni sindirsa ichidan narsa chiqyapti, sumkasi ichidan narsa chiqyapti, uni ustidan o'zi kiyimlarini qat qat kiyib olgan, boshqa bo'lgan bir dunyo narsa ichida qancha bu haligi xavotirda, bu endi nima bo'lar ekan deb yig'lagan, siqtagan, ana shunday bo'lib yotadi odam. Taqvo qilgan odam shundoq o'tib ketadi. Hisob kitobda qancha odam o'ziga kamaytirsa, bu odam o'zi uchun yaxshi qilgan bo'ladi. Man jaa bil hasanati falahu khayrun minha. Kim agar bir yaxshilik bilan kelsa, unga undan qilgan yaxshiligidan ko'ra yaxshiroq narsa beriladi. Ya'ni yaxshilik berda solih amallar,
o'zimiz bilgan ya'ni amallar unga undan yaxshiroq beriladi, ya'ni jannat beriladi. Ya'ni jannat har qanday solih amaldan ko'ra yaxshi. Hech qaysi solih amal jannatni muqobil emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, sizlardan hech birlaring amali bilan jannatga kira olmaydi dedilar. Siz ham ey Rasululloh deilganda men ham illa Alloh taolo o'zini fazli rahmati bilan agar bermasa jannatga amal bilan kira olmaydi odam. Bu degani amal qilmasa ham bo'lar ekan degani emas bu. Amal ko'paytiriladi jannatga loyiq qilib Alloh taolo tarafidan ko'paytiriladi. Bizning qilgan amalimiz kattartirib, ko'paytirilib jannatga keng kirgiziladi odam. Demak, bu xuddi haligi nonni xamir turishidek, xamir turish bo'lmasa non ko'pirmagandek, haligi amallar ko'payish uchun amalni o'zi bo'lish kerak-da avval. Amalni o'zi bo'lish kerak. Amal qilsak, o'sha amalimiz ko'paytirilib, kattartirilib, keyin jannatga kirgiziladi. Falahu khayrun minha, unga undan ko'ra yaxshiroq, ya'ni jannat beriladi. Va man ja'a bisayya'a, kim agar yomonlik bilan kelsa, yaxshilik bilan kelsa deganda yana bitta bir foyda borki, yaxshilikni qilsa emas, olib kelsa deyapti. Yaxshilikni qilish bor, olib borish bor. Hali olib borish bir masala, yaxshilikni qildingiz, lekin olib borguncha qancha narsalar bo'lishi mumkin, uni habata qilib yo'lda kimlardir olib qo'yishi mumkin. Odamlarni g'ibat qilasiz, bo'ldi hasanotingizni unga berasiz. Odamlarga zulm qilasiz, hasanotingiz unga ketadi. U oladi odam ketdi. Kimdir so'kadi, kim boshqa muflis hadisi eshitgansizlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, sizlar bilasizlarmi atadruna manil muflis? Muflis kim? Bankrotga uchragan odam kimligini bilasizlarmi deb so'radilar. Sahobalar aytishki, muflis degani dinor, dirham yo'q, hech vaqosi yo'q odam muflis deymiz biz. Shunda Rasululloh yo'q dedilar. Muflis degani qiyomat kuni katta-katta tog'day-tog'day amallar bilan kelgan odam. Lekin shu bilan birga shatama haza, zolama zoraba haza, akala mala haza. Mana uni so'kkan, mana uni urgan, mana uni zulm qilgan, mana uni molini yegan, bu keladi, haqqimni bersin deb solih amalni olib ketadi. Bunisi keladi, haqqimni olaydi deb solih amalni olib ketadi. Solih amallari tugaydi. Hali mana da hali nimalar tugamayapti hali haqdorlar. Keyin solih amal tugagandan keyin ular o'zlarini yomon amalidan berib ketaveradi keyin. Hisob kitob amal bilan bo'ladi. Keyin qarasa tog'day solih amalda undan nima turibdi? Yomon amal turibdi, do'zaxga otib yuboriladi bu odam. Mana shunday bo'lib qolmanglar degani bu. Mana bu manja abil hasana, hasanot bilan kelsa degani hasanotni Alloh taoloning oldiga olib borolsa. Hasanotni qilgandan keyin uni saqlab ham turish kerak uni. Ana o'sha bir paytlar bir yaxshilik qilgan bo'lsangiz, uni bir shayton shu kelaveradi, gapir-gapir mana shuni aytgin, qilgan yaxshiligini aytib, falon joyda bir masjidga bir nizo qiluvding. Ussa qo'shuvding, esingdami? Ayt shuni deb bir kun emas, bir kun aytiradi sizga. Bir kun emas, bir kun o'sha masjidda turgan kiradigan eshigi men qilganman o'shani. Didirdiradi shayton. Bo'ldi, Alloh uchun qildingizmi? Uni gapirmang. Yaxshilik qildingizmi? Bo'ldi. Shundoq unuting u narsani. Chunki Allohning oldiga olib borish uchun uni yaxshilikni minnat qilmanglar dedi Alloh taolo. Sizlar qilgan yaxshiliklaringizni minnat bilan, azor bilan yo'qqa chiqarib yubormanglar. Minnat man o'zi bir shira, daraqqa yopishadigan shira. Daraqqa shira yopsa daraxt quritadi. Minnat solih amalga kelsa agar uni quritadi. Solih amalda hech nima qolmaydi. Shuning uchun ham eng muhim narsa solih amalni Allohning oldiga olib borish. Va man ja'a bisayya, kim yomonlik bilan kelsa, bunda ham yomonlik bilan borsa, yomonlikni qilgandan keyin Alloh taolaga borguncha kechirilib ketishi mumkin. 10 ta narsa bor deb sanaymiz. Kechirilib ketishi gunohdi. Masalan, gunohni qilgandan keyin inson tavba qilishi mumkin. Yoki istig'for aytishi mumkin, yoki bo'lmasa bir musibatlar kelishi mumkinki, o'sha musibat bu odamni gunohini ketkizadi. Mu'minlarda uni haqqiga qilgan duosi, janoza namozidagi duolar, o'limni qiyinchiligi, o'lgandan keyin qabrdagi holat, qiyomat kunining mavqifi va shafoatchilarda shafoati, oxiri Robbul alaminning mag'firati. O'shanda hech qaysi bo'lmasa, o'sha yomonlik uchun do'zaxga tushib chiqadi odam. Ana bu yoshi yomonlik bilan kelsa, fala yujzallazina amilus sayyiati illa ma kanu ya'malun. Yomonlik amallarini qilayotgan odamlar faqat qilgan amallari uchungina bilangina jazolanadi. Ya'ni bu oshiqcha jazolanmaydi. Bitta gunohga bitta jazo. A bitta savobga eng kami 10 bitta solih amalga eng kami 10 ta bo'lmasa 700 ta va undan ham ziyod bo'ladi. O'shanday bo'lib turib ham yomonligi og'ir kelib tursa qanaqa odam bo'ladi? Bitta amalingiz 10 ga ko'paytiriladi. Masalan, ikkita komanda bir-biri bilan futbol o'ynayapti-da, bittasi gol ursa 10 taga hisoblanadi, 10 ta yonadi birdan.
bu tomondagi bittaga bitta hisoblanadida o'shanda ham mablag' g'olib bo'ldi. Ikkita gol ursangiz 20 bo'ladi. Ular 20 ga yetish uchun nechta gol urish kerak? 20 ta gol, 20 bitta urish kerak endi bularga yutish uchun. O'sha yaxshilik bilan yomonlikni anomasida shunda ham yomonligi og'ir kelib tursa bu qanaqa odam bo'ladi bu? 11 va hali bu 11 va eng kami bo'lmasa 700 ham yozib qo'yishi mumkin. O'shanda ham mana og'ir kelib tursa mana bu odam degan o'ldi degani. Keyin yana bitta foydalardan shu nimada solih amal bilan yomon yaxshi amal bilan solih yomon amal qiyomat kuni tarozida o'lchanadi. Agarda kimdi solih amali og'ir kelsa bo'ldi najot topdi. Bu oyatlarda aytilgan faman saqulat mavazinuhu fa ulayka humul muflihun. Va man xaffat mavazinuhu tarozi yengil kelsa solih amallar yengil kelsa fa ulayka allazina khasiru anfusahum. Ular o'zlarini yutqizgan odamlar mashular. Endi shu tarozida solih amal yengil kelib ketsa solih amali bu amallardan og'ir kelish darajasigacha do'zaxda kuyadi odam. Illoki shafoatchilarning shafoati bilan Robbul alaminning mag'firati bilan o'tib yuborsa Alloh o'zi biladi uni. Allohning fazli bu. Lekin bu odam tarozisi yengil kelsa albatta do'zax kirishga mahkum. Ana shuning uchun solih amalni ko'paytirish kerak. Qanday bo'lsa ham ko'paytiring, tarozisi og'ir bo'lsin. Tarozisi og'ir bo'lsin. Shunaqangi amallar borki, tarozini juda katta bosib yuboradigan amallar bor. Mana bitta fohisha ayol itga suv berdi, qanday bo'ldi? Hozir dunyoning itini yig'ib suv bersangiz ham o'shanga yeta olmaysiz. To'g'rimi? Ya'ni o'shanday amalni qilish kerak, o'shanga o'xshagan holat bo'ladi, masalan bir qiynalgan odam bo'ladi, ixlos mana shu paytda odamdan chiqadi. Siz bilan Alloh o'rtasida bir sir bo'lib qoladi u. Allohga yo'liqqanda, Robbim, mana shu ichimni sen uchun qiluvdim deya oladigan ish bo'lish kerak odamni. Shuning uchun tirik ekan odam amalni qilib qolish kerak. Nimani Ibn Javziyni Soydul Xotirda bir gaplari bor. Umr ko'rish haqida, uzoq umr ko'rish haqida gapirib, agar men qo'limda bo'lsa edi, Allohdan so'rardimki, 1000 yillab yashasam deyman. Yani, tezroq o'lib ketgan yaxshi deydi-ku bir xillar. Yo'q, mu'min odam umri uzoq bo'lgani yaxshi. Agar o'zimizga qo'yib bersa, buniku bizda qo'limizda emas. Alloh bergan narsa bu. Umr uzoq bo'lsa, umr uzoq bo'lsa, qancha umri uzoq bo'lsa, shuncha ko'p solih amal qiladi. Kuniga 5 vaqt namoz o'qiydi chumaganda. Bitta tasbih aytsa, bitta jannatdan bitta ko'chat ekiladi. Subhanallohi va bihamdihi subhanallohil azim desa ko'chat ekildi. 100 marta desa 100 ta ko'chat. Kuniga 1000 ta desa 1000 ta ko'chat xurmo ekilsa, bu 10 yilda nechta xurmo zoriz bo'ladi derdi. Qancha qasrlar bo'ladi, qancha ishlar qilsa bo'ladi odam? Gunohlaricha o'shangacha gunoh ham qiladi-ku. Gunohlar hammasini yiqqanda Robbim o'zing kechir meni desa hammasi yo'qib ketadi. Hammasi yo'qib ham ketib, o'rniga hasanot yozib qo'yiladi deyiladi yana. Qilgan yomonliklarni o'rniga hasanot yozib qo'yiladi, qilgan yaxshiliklari 1-10 ga 10 dan 700 gacha ko'payadi. O'lgan yaxshimi, yashagan yaxshimiki? Solih bo'lib yashagan yaxshi, mu'min odamning hayoti yaxshi. Mana shu endi Alloh bergancha hammaga, shuning uchun buni nima uchun aytayapmizki, odam hayotdan foydalanib qolish kerak. Imkoniyatdan foydalanib qolish kerak. Hasanot yaxshilik degani faqat pul tarqatishni tushunmaslik kerak odam. Faqat u ham men pulim yo'q deb hasanot qilaysiz eshitma yo'q bizda degani emas bu. Kulib birodaringizni yuziga qarab kulib gapirishingiz ham hasanot o'zi. O'sha ham sadaqa. Adashgan odamga yo'l ko'rsatib qo'yish, birodning yukini ko'tarib qo'yish qo'lingizdan kelmaydimi? Yoki bir o'tirganda musulmonlarda bir haliga silash deydimi, nima deydi? Silay mu'min deydi-ku, mu'min odamni hurmat qilish masalan, uni ko'nglini ko'tarish. O'ting-o'ting qilish masalan bir joylarga, uni xursand qilib qo'yish. Hammasi yaxshilik. Qushlarga berilgan don ham bir jamiyatda nimadir bir yaxshilik qilsangiz ham siz hisobingizga yoziladi. Siz bilmaysiz uni. Siz o'lib ketganingizdan keyin ham u narsa qanchalik Alloh barakalik qilsa davom etadi bu narsa. Innal ladzi farada alayka al-Qur'ana la radduka ila ma'ad. Keyin Alloh taolay aytadiki, ey Rasululloh, sizga Qur'onni nozil qilgan zot sizni ma'odga qaytaradi. Ya'ni ma'od deganda ulamolar Makka degan. Ba'zilar yo'q, oxiratga qaytasiz. Sizga Qur'onni nozil qilgan zot sizni oxiratga hali qaytaradi. Siz Allohning oldiga borasiz degan. Ba'zi mufassirlar aytgan ekanki, ma'ad degani Makka degani. Bu oyatni nozil bo'lishi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Makkadan hijrat qilib chiqish paytlarida Savr g'origa borib 3 kun bekinib yotdilar Abu Bakr Siddiq bilan bilasizlar.
keyin uch kundan keyin rasulullohni izlashdan kofirlarni umidi uzilgandan keyin hamma joy tinch bo'ldi, bo'ldi, ular ketdi, boradigan joyga borib bo'ldi, qayda bo'lsa ham deb hamma tinchib qolgandan keyin shundoq o'tib, o'zi asli bunday joylarni tushuntirganda, mana shu Makka bo'lsa, mana bu Madina bo'lsa, bu yoqda Savr tog'i, bu yoqda-da, mana bu yoqda. Kofirlar o'ylagan, bilganki Rasululloh Madinaga ketyapti. Odatda mana shu tomonda izlaydi deganda bu. Shu tomonni yo'llariga odam qo'yadi, shu yoqda izlaydi. Rasululloh Savr g'origa chiqib 3 kun yotib, nariyoqdan ketganlar. Boshqa yo'ldan ketib, keyin Juhfa degan joyga borganda, o'sha joyda Madina bilan Makkani yo'li kesishgan joyga chiqib qolgan deyiladi. Bu yoq, ya'ni kelganda bu yoq Makkaga ketadi, bu yoq Madinaga ketadi. O'sha Makkani yo'liga qaraganda Rasulullohni ko'ngillari to'lib bir Makkani sog'ingan ekanlar. Makkani sog'inib va aytgan ham deyiladi, "Ey Makka, Alloh guvoh, sen shaharlarda ichida meni qalbimga eng hurmatli, eng ulug' shaharsan. Agarda qavming seni meni senidan chiqarib yubormaganda edi, men chiqmagan bo'lardim" dedilar. Lekin iloj yo'q, qavm chiqarib yubordi Rasulullohni. Mana shunda Alloh taolo o'sha joyda mana shu oyatni nozil qildi deyiladi. Sizga Qur'on nozil qilgan zot sizni Makkaga yana qaytaradi. Xotirjam bo'ling, hali kelasiz bu yoqqa. Allohning va'dasi bo'ldi, Makka fath qilish Allohning va'dasi bo'ldi. Va qancha vaqt o'tib Rasululloh qaytib keldilar? Madinaga borgandan keyin qanchadan keyin fath bo'ldi? Ha? Hijratda 8-yilda, 7-da Hudaybiya bo'lgan bo'lsa, 1 yildan keyin Makka fath bo'ldi. Hijratda 8-yilda Makka fath bo'ldi. 8 yil ichida. 8 yilda fath qilganda ham qanday fath bo'ldi? Ya'ni mutlaqo fath bo'ldi. Hech kim bu qarshi chiqib nima qila olmadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keldilar va o'sha kelgandagi tavozeydi bilasizlar siyratdan. Qanday holatda kirib kelgan? Yerdayib, butun o'zini ko'rsatib kirib kelmadilar. Boshlari egilgan, hatto o'sha egarga tegib qolay degan joyda egilib kirib kelganlar Rasululloh. Ya'ni tavozeydan bu. Ya'ni Bani Isroilga tavoze qilib kiringlar Baytul Maqdisga deyilganda, gunohlarimizni kechir deb tavoze qilib kiringlar deb buyurildi-ku. Alloh subhanahu va taolo odamga mana shunday bir ne'matni bergan paytda tavozeli bo'lishini xohlaydi. Masalan, bir yangi mashina oldingizmi? O'shani haydashda mashinani, masalan, faxrli bir mashinani haydab ketishda odamlar ko'rgansiz qanday qilib ketadi. Tumshuq ko'tarib, qaraganda ham de qarab, oldidan bitta kambag'al bunday oddiyroq mashina o'tib ketsa, de qarab qolib deb qo'yib, xuddi bu noto'g'ri qilyapti deganda tushgandan keyin eshiklarni ochishlari ham, harakatlar, kulishlar, hamma narsa boyagi mutakabbirlik ustiga qurilgan bo'ladi. Mutakabbirlik ustiga qurilgan. Xuddi bir u odam gapirishi ham mumkin emas, u odam kulishi ham mumkin emas. Haydab, mashinani tezroq haydab ketishi ham mumkin emas. Bir soqolli odam o'tib ketsa, "Ya sunni" deb qo'yadi deydi. Dedim de qo'li bilan. Ya'ni bu soqol nimasi, bu ketsing nimasi deganda endi xuddi ishsizarli odam soqolli odam shoshilmaydimi, chopmaydimi biriga qarab masalan. O'shanday bir mutakabbirlik ustiga qurilgan holat bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamniki shunaqangi tavozi, Makkaga shunday holatda kirib keldilarki, muntahat tavozi, eng oxirgi tavozi ko'rinishini ko'rsatganlar. Birorta butni qoldirmay tip-tikis qildilar Makkani. Top-toza qildilar. Alloh mana shuni va'dasini berdi. "Ey Rasululloh, siz Qur'onni deb, Qur'onni yetkazaman deb chiqib ketyapsizmi? Xotirjam bunga qaytib kelasiz" bergan degan. Innallazi farada alaykal Qur'an, ya'ni sizga Qur'onni nozil qilgan zot deb nima uchun Qur'onni nozil qilgan deb bu yerda tanishtiryapti Alloh o'zini. Masalan, innalloha yarudduka ila ma'ad desa bo'lardi, mana hosil bo'ladi. Alloh sizni ma'adga, Makkaga qaytaradi desa. Sizga Qur'onni nozil qilgan zot qaytaradi deyapti. Qur'onni deb turib chiqib ketyapsizmi? Alloh akramul akramin bo'lgan zot. Kim bir narsani Alloh uchun tashasa, Alloh undan yaxshisini evaz qilib beradi degani bu. Alloh uchun yurtini tashab ketyaptimi? Alloh undan yaxshisini beradi. Kim bir narsani tashsa, bu sunnat ilohiy sunnatlardan bu. Alloh taolaning sunnati shu, kim bir narsani Alloh uchun tashasa, Alloh unga afzalini beradi. Rasululloh Makkani Alloh uchun tashadi. Madinada hayot yaxshi ekan, o'sha yerga ketdik. O'sha yerda hamma yordamchilar ham bor ekan, bemalol ishlamay yesib yotib yisa bo'lar ekan deb chiqqanlari yo'q. Makka qalblarida qoldi Rasulullohni. Sahobalar Makkani juda boshqacha yaxshi ko'rardi, sog'inardi, she'rlar aytardi borgandan keyin. Makka boshqacha bir qalblarda bo'lgan, lekin Alloh uchun tashadimi? Alloh uchun tashaganlar, o'sha muhojirlar qaytib Makkaga kelmagan keyin yashashga. Kelsa umra qilgan, haj qilgan, hojat bitgandan keyin Rasululloh bir kun ham qolishga ruxsat bermaganlar.
Nima uchun? Chunki tashlagan narsangizdan foydalanmang. Alloh uchun tashladingizmi? Keting u joydan degani. Ana shuning uchun o'sha haligi lakinnal ba'is deb turib Sa'd deb Rasululloh aytganlar-ku, Sa'd bechora Sa'd uni nimasi komil bo'lmay qoldi deb o'sha Makkada o'lganligiga uni bechora deb turib unga ta'ziya bildirgandir. Inson bir narsani tashlab ketdimi, Alloh uchun o'sha narsaga qaytmaydi odam. Bir narsani Alloh uchun bergan odam qaytarib olmaydi. Umar roziyallohu anhu bir kishiga ot hadiya qilgan, keyin qarasa haligi ot arriqlab ketgan ekan. Keyin o'zim sotib olaman deganlar, sotmoqchi ekan, o'zim sotib olaman deganda Rasululloh aytdilarki, olmagin dedilar. Agar bir dirhamga bersam olmagin dedilar. Modom sen Alloh uchun berdingmi, olma uni qaytarib deganlar. Ana bu narsa karim kishilarda xulqi shu. Akramul akramin Allohga gumoningiz qanday bo'ladi? Alloh uchun bir narsani tashadimi, Alloh uni biladi. Siz uni reklama qilishingiz ham kerak emas, uni birovlarga tanitishingiz ham kerak emas. Hammasini Alloh biladi. Alloh va'da qilyaptiki, sizni qaytaradi. Va xuddi bu narsa Rasulullohni siyratlarida, Musa alayhisalom siyratlarini ko'ramiz biz. Musa alayhisalom Madiyanga chiqib, Madiyanda 10 yildan keyin qaytib keldilar-ku Misrga. Alloh qaytarib olib keldi. Ana bu hikoyani Alloh taolo bu surani oldirog'ida aytdi. Qaytarib summaji ta'ala qodari ya Musa. Ey Musa, Allohning qadari bilan keyin qaytib keldingiz dedi. Alloh qaytarib olib kelyapti, Rasulullohni ham Alloh qaytarib olib keladi. Lekin bu narsada qaytib kelish bilan qaytib kelishni farqi bor. Rasululloh qanday holatda qaytib keldilar Makka, qanday fath bo'ldi? Hammasi asr bo'lib Rasulullohni oldiga olib kelingan zo'ravonlar. O'shalardan muayyan odamlarni Rasululloh o'ldirishga buyurganlar. Ka'bani pardasiga osilib o'tirgan bo'lsang o'ldiringlar dedilar. Bu ya'ni o'shanga loyiq odamlar bo'lgan, sanoqli odamlar. Lekin umumiy holatda odamlarni kechirdilar. Izhabu fa antumut tulaqo dedilar. Keturinglar, bo'ldi sizlar ozodsizlar degan Makka ahliga. Ya'ni bo'lmasa ularni qatl qilishga, ularni asir qilishga haqli edi. Ular Rasulullohga qilgan ishlari, urushlari, hatto o'ldiramiz deb Rasulullohni quvlab chiqarib yuborganlari hammaga ma'lum. Qur robbi a'lamu man ja'a bil huda va man huwa fi dalalin mubin. Ayting ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Robbim kim hidoyatni keltirgan kim va kim zal ochiq zalolatda ekanligini Robbim yaxshi biladi. Ya'ni bu deganiki, ya'ni hidoyatni keltirgan odam Rasulullohning o'zi. Ular kelib Rasulullohga sen adashgansan, sen aynigansan degan paytdagi javob ularga Alloh biladi kimda adashganligini. Haliga aytamiz-ku, ertaga chang bosilsin, tagingdagi otni eshayligini ko'ramiz. Ko'rinadi kimligi. Jo'jani kuzda sanaymiz deydi bizda. Ertaga ma'lum bo'ladi Allohning oldiga borganda kim hidoyatda, kim dalalim mubinda ochiq zalolatda ekanligi ma'lum bo'ladi. Bo'lmasa har bir odam o'zini o'zi men hidoyatdaman deb o'zi bilan faxrlanadi odam. Lekin Allohning oldiga borganda kim hidoyatda, kim zalolatda ekanligi Alloh biladi bu narsani hammasini. Kimni qandayligini Alloh biladi. Men haqdaman, baloncha zalolatda, uni gapini eshitma, unga quloq solma, u aynigan, u deb yotadigan hech ham ehtiyoj yo'q. Kim qandayligini Alloh subhanahu va taolo o'zi biladi va ko'rsatib qo'yadi. Va ma kunta tarju an yulqa ilayka al-kitob. Ey Rasululloh, sizga kitob nozil qilishini hech ham umid qilmasdingiz siz deydi. Ya'ni illa rahmatan min robbik, bu faqatgina Alloh tomonidan rahmat bo'ldi xolos. Bo'lmasa Rasululloh hayotda biror kun sayyidul bashar bo'laman deb, xotamun nabiyin bo'laman deb o'ylaganmi biror kun? Men shu odam men bo'lsam kerak deb o'ylaganmi? Hech ham xayolga ham kelmagan narsa bu. Va ma kunta tarju, siz hech umid ham qilmasiz bu narsani ey Rasululloh. Lekin bu illa rahmatan min robbik, Allohni shunchaki Allohning rahmati bo'ldi bu. Alloh taolo Odam alayhisalomni o'zi qo'li bilan o'zi yaratdi, unga ruh pufladi. Innalloha astofa Adam va Nuhan va ala Ibrohim va ala Imrona alal alamin. Alloh taolo odamni, Nuhni, Ibrohim oilasi, Ali Imronni tanlab oldi olamlarda. Hech qaysini xayoliga ham kelmaganki men o'sha bo'laman deb. Musa alayhisalomni onasi homila paytda qoningdagi homila ana shu Firavnni yo'q qiladigan va ulul azm bo'ladigan payg'ambar bo'ladi degan narsa xayoliga kelganmi? Bitta xayoliga kelgan narsa shu bolamni onalar kelib suyib ketmasin degan narsa edi shuni xayolida. Va suyamiz deb kelganda sandiqqa tashab uni suvga oqizib yuborgan paytda xayoliga kelganmi shu bola shunday bo'ladi deb? Yo'q, hech qachon insonning xayoliga ham kelmagan narsa bu. Rasulullohning bunday ulug' maqomga chiqishini Rasululloh hech ham umid ham qilmagan, hech kimning xayoliga ham kelmagan.
bu faqat va faqat Robbingni rahmati bo'ldi. Qul bi fadlillahi va bi rahmatihi fa bidalika falyafrahu. Allohning fazli bilan, Allohning rahmati bilan, mana shu bilan odamlar xursand bo'lsin. Haqiqatda masalan hozir kunda ham bu odamlarda hech bir hidoyatda ahli sunnaning yo'lini men yaxshi tushunaman deb, o'sha narsada mahkam turaman deb odam hech ham xayoliga ham kelmagan narsa. Lekin Alloh subhanahu va taolo o'zining rahmati odamga hidoyatni insonlarga o'zi beradi. Mana bu narsa Alloh taoloning katta bir rahmati. Fala takunanna zahiran lil kafirin. Shundoq ekan ey Rasululloh, kofirlarga siz yordamchi bo'lmang, ko'makchi bo'lmang. Insonga shuncha katta ne'mat berilgan bilan birgalikda bu yerdan mas'uliyat ham katta bo'ladi. Allohning ne'matini noto'g'ri narsaga ishlatmang. Alloh sizga shunchalik rahmat bilan yaxshilik berdimi, siz endi bunday holatda siz mana ularga yordamchi bo'lmang, haqda mahkam turing. Bu Rasulullohga aytilgan narsa, bizga ummatga aytilgan narsa. Modomki Alloh sizga shuncha ne'matni berdimi, siz bu ne'matni Allohning ma'siyatiga ishlatmang. Mansab bersa Alloh taolo u mansabni suiiste'mol qilib o'zingizni kayfingiz uchun, o'zingizni maishatingiz uchun, undan ham yomoni, undan ham yomon Allohning kalimasini yo'q qilish uchun ishlatmang u narsani. Alloh taolo o'ch oladi. Qancha ne'mat katta bo'lsa, shuncha jazosi katta bo'ladi, mas'uliyat katta bo'ladi. Mana Alloh taolo aytadiki, alam nashroh laka sodrok va vada'na anka vizrok allazi anqada zahrok va rafa'na laka zikrok deb aytganda, ey Rasululloh, sizni qalbingizni shunday ochib qo'ymadikmi? Yelkangizdan gunohlarni tushirib qo'ymadikmi? Sizni zikringizni butun olamlarda ustun qilib qo'ymadikmi? Degandan keyin talab qilingan narsa nima bo'lyapti? Fa iza faragta fanzob. Agar bo'sh bo'lsangiz, namozga turing va ila robbika farg'ob, Allohga yolvoring. Allohga yolvoring deyilyapti. Ne'mat aytilgandan keyin mas'uliyat ham bu yerda kattaligini aytilyapti. Qancha ne'mat katta bo'lsa, mas'uliyat shuncha katta bo'ladi. Masalan, ulamolarga berilgan ne'mat katta ne'mat. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat, iymon keltirganlarni va amal solih ahli ilm bo'lgan odamlarni Alloh darajalar ko'taradi dedi. Demak, ahli ilmlarda darajasi bor. Ahli ilmlar oddiy avom odamlardek bo'lmaydi. Ularni Allohning huzuridagi martabasi, odamlar huzuridagi martabasi oddiy emas. Ular odamlardan yuqori, Alloh martaba berdi ularga. Va shu bilan birga ulardan talab qilingan narsa shuki, haqni yashirmaydilar. Innal ladina yaktumuna ma anzalalloh. Alloh nozil qilgan narsani yashiradigan odamlarni ulaika yal'anuhumulloh dedi Alloh taolo. Ularni la'natlaydi va yal'anuhumul la'inun, ularni la'natlovchilar la'natlaydi. Avom odamlarga bunaqa la'nat aytilmagan. Haqni yashiradigan, haqni bayon qilmaydigan olimlarga Allohning la'nati bo'lsin, maloyikalarning la'nati bo'lsin, jamiki insonlarning la'nati bo'lsin deb Alloh aytayapti buni Qur'onda. La'nat ulaika yal'anuhumulloh val malaika van nasu ajma'in. Maloyikalar va butun odamzod la'nat deydi. Demak, bu yerda ne'mat katta bo'lishi bilan birga nima ham katta? Mas'uliyat ham katta. Qanchalik bir narsani savobi ko'p bo'lsa, uni gunohi ham xuddi shunday ko'p bo'ladi. Masalan, juma boshqa amallardan, solih amallardan qancha fazlli narsa juma, to'g'rimi? Hadisda aytilyaptiki, kim agar 3ta jumani agar e'tiborsizlik qilib tark qilsa, qalbiga muhr bosib qo'yiladi. Qalbiga muhr bosib qo'yiladi. Asr namozi boshqa namozlardan salatul vusto bo'lib afzal bo'lganligidan, kim agar asr namozini o'qimasa nima bo'ladi dedi? Manfatahu salatul asr fakannama butira ahlihi va malih. Kim agar asr namozini o'qimay o'tkazib yuborsa, u ahli va molidan ajrilgan. Yoki boshqa nimada hadisda batala amaluhu deyilgan. Asr namozini o'qimagan odamning amali habata bo'ldi degan. Habita amaluhu, ya'ni uni amali habata bo'ldi degan. Demak, savob katta, lekin nima ham katta? Bu yerdan risk ham kattada, bu yerda javobgarlik ham katta. Rasulullohga shuncha katta ne'matni berilgandan keyin, ey Rasululloh, siz kofirlarga, zolimlarga, kofirlarga yordamchi bo'lmang. Bu nasihat bizga ham. Alloh sizga ne'matni berdimi, bu ne'mat bilan hech qachon kofirlarga yordamchi bo'lmang. Ularni oldida martaba olaman deb turib yoki qandaydir o'zingizni tinchligingizni o'ylab boshqa odamlarni aybini yoki aybi bo'lmagan narsalarni, ularni aybdor deb ular tuhmat qilayotgan narsalarni tasdiqlab, mana shu odam mana shunday edi deb guvohlik berish, bu ochiqdan ochiq mana shu oyatga teskari narsa bo'ladi. Odam nima uchun shunday qiladi? Bir nimadir martabaga erishaman, ishim bitqizib olaman,
deb o'ylaydi. U bilan ish bitmaydi buni. O'ylamang, bu bilan Alloh subhanahu va taolo hech qachon o'zini do'stiga qilingan tuhmat bilan birovni bir martabaga erishtirib qo'ymaydi. Agar qilsa, Alloh o'zining sunnatiga teskari ish qilgan bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo o'zini do'stiga xanjar urib, bu yoqqa manaqa bir joyga martabaga chiqib olaman, bir narsa bo'laman degan odamni qo'ymaydi. Bir odam kelib turib, Imom Ahmaddan kelib turib aytgan ekanki, men zolimlarga ulardan menga nima tushadi, taklif tushadi, tikuvchiman, kiyim tikib beraman. O'shanda zolimlarga sizlar yordamchi bo'lmanglar degan oyatga kirib qolamanmi? Vala tarkanu ilalladina zalamu fatamassakumun nar. Zolim bo'lgan odamlarga sizlar moyil bo'lib ularga yordamchi bo'lmanglarki, aks holda sizlarga do'zax sizlarga tegib qolmasin degan deb so'raganda Imom Ahmad zolimlarga yordamchi bo'lamanmi deganda, yo'q, yordamchi bo'lmaysan sen, balki zolimlarni o'zidan bo'lasan sen degan. Senga ip sotgan odam agar bilib turib ip sotgan bo'lsa, sen kimga tikib berayotganligingni, u zolimlarga yordamchi bo'lgan bo'ladi degan. Lekin sen zolimlarni o'zidan bo'lasan degan. Mana Alloh taolo Fir'avnni aytgan paytda fa akhadnahu va junudahu fanabadnahum fil yam dediku, uni va askarlarini olib do'zaxga shunda nimaga tashladik, ummonga suvga cho'ktirdik dedi. Fir'avn bilan askarlari bitta hukmda. Bitta hukmda. Shuning uchun ham inson o'zini yo'lini topib olgan odam haligi net bo'lish kerak deydiki, odam ochiq bo'lish kerak. Sizning yo'lingiz aniq bo'lish kerak. Hech qachon kofir va zolimlarga yordamchi bo'lmang. Tilingiz bilan, amalingiz bilan, harakatingiz bilan ularga yordamchi bo'lib qolsangiz, ahli islomni ziddiga, mu'minlarni ziddiga, Allohning do'stlarini ziddiga agar anovlarga yordamchi bo'lib qolsangiz, bu bilan siz hayotingizda bir rujnolik ko'raman, shuni bilan men maishat qilib yashayman deb o'ylamang. Innaka mayyitun va innahum mayyitun deganda siz ham o'lasiz, ular ham o'ladi, hamma o'ladi. Lekin Allohning oldiga borganda qanday qilib javob berasiz? Hali bu dunyoni hayotida Alloh taolo xotirjam bo'laveringki, sizni xotirjam yashatib qo'ymaydi. Man adali valiyan faqat azantuhu bil harb. Alloh aytayaptiki, kim meni do'stimga agar dushmanchilik qilsa, men unga urush e'lon qilgan bo'laman. Allohning do'stlarini nomiga agar to'xmat shaltoq gaplarni gapirib, ularga bir narsalarni chaplab, inson bir narsaga erishib olaman degan odam johil odam u. Katta, ya'ni xato ishga qo'l urgan bo'ladi. Wala yasuddunnaka an ayatillahi ba'da iz unzilat ilayk. Allohning oyatlari sizga nozil qilingandan keyin sizdan undan kofirlar sizni to'sib qo'ymasin. Ya'ni kofirlar to'sib qo'ymasin degani nima degani? Kofirlar to'sadi-ku, baribir to'sqinchilik qiladi. Ular harakat qiladi, lekin siz yo'lingizdan to'xtamang degani. Rasulullohga aytilyapti, ular har narsa deyuradi. Ular keladi, pul beramiz deydi. Ular keladi, mansab beramiz deydi. O'zimizga podshoh qilamiz dedi Rasulullohni. Va sizga mani pul dedi. Xohlagan ayolingizni ko'rsating, sizni uylab qo'yamiz. Sizni maslahatchisiz, birorta urush ham qilmaymiz, boshqa ham qilmaymiz. Nima desangiz o'sha bo'ladi. Faqat shu da'vatingizni to'xtating. Allohning oyatlarini tilovat qilishni to'xtating deb Rasulullohga ular kelib talablar qo'ydi. Qiziqtirdi, taklif qildi, qo'rqitdi, o'ldiramiz dedi, haydab chiqarib yuboramiz dedi. Lekin Rasulullohni hech narsa to'xtatgan emas. Bu Alloh taolaning buyrug'i bo'lyaptiki, fala yasuddunnaka nunni ta'kid bilan aytayapti. Ya'ni fala yasudduna asli yasudduna bo'lgan, nunni ta'kid qo'shilgandan keyin bitta nun tushib ketyapti, bilasizlar. Fala yasuddunnaka sizni ey Rasululloh hech qachon kofirlarni to'sqinchilik qilayotganligi Allohning oyatidan to'sib qo'ymasin. Allohning oyatidan to'sib qo'ymasin degani bizda hayotimiz Allohning oyati bo'lishi kerak. Qur'on, alhamdulillah, mana Qur'on ma'nolarini o'rganishda Alloh tavfiq berdi. Shuni o'rganyapmiz, tatbiq qilyapmiz, amal qilishga harakat qilamiz. Mana shu narsalardan sizni hech narsa to'sib qo'ymasin. Bir dunyo narsasimi yoki bir narsami to'sib qo'ymasin. Boshqa narsani o'rganaman deb turib, boshqa narsaga kirib, Allohning oyatidan chalg'ib qolmang. Sizga nozil bo'lgandan keyin mana shu narsani mahkam ushlang. Allohning oyatlarini mahkam ushlang. Bu nur bu. Bundan yaxshi narsa yo'q. Kim shu bilan gapirsa to'g'ri gapirgan bo'ladi. Xabar bersa to'g'ri xabar bo'ladi, hukm qilsa adolat bo'ladi. Mana shuni tashlagan paytda xor bo'lmadikmi? Ummat Allohning oyatlarini tashlagan paytda xor bo'ldi. Hozirki bugungi kundagi ummatni xorligining sababi bitta shu. Allohning oyatlaridan yuz o'girganligi. Bizni azizlikka chiqarayotgan narsa shu. Buni oldingi oyatlarda ham aytgan edik. Laqad anzalna ilaykum kitoban fihi zikrukum. Sizlarga biz kitob tushirdik. Bu kitobda sizlarda sharaflaring bor. Zikrukum ay sharofukum degan ulamolar.
zikrlaring bor degani sharaflaring bor degani. Bizni sharafimiz, bizni najotimiz mana shu kitobda. Shundan sizda ey Rasululloh hech narsa to'sib qo'ymasin. Ba'dayiz unzilat ilayk. Vad'u ila robbik, robbizga da'vat qiling. Da'vat Allohga chaqiring. Mana bu juda katta bir ibratlik bir buyruqki, Allohga chaqiring, o'zingizga chaqirmang, odam yig'ishga chaqirmang, millatchilikka chaqirmang, mansabparastlikka. Da'vatga chiqqan odam xolis Alloh uchun gapirish kerak. Bo'lmasa tushsin bu minbardan deyiladi. Chaqirsa Alloh uchun, masalan minbarga chiqib olgan odam o'zini shaxsiy yo'lida foydalansa bundan. Kimdir uni so'kib qo'ygan bo'lsa, uni ishi o'shandan o'ch olish bo'lsa. U Allohga chaqirgan yo'q u. U minbardan o'zini shaxsiy hayotida foydalanib, u karyera qilyapti yerdan. Mana bu narsa mumkin emas, bu narsa xiyonat bo'ladi. Vad'u ila robbik, robbizga chaqir, ya'ni vad'u ilalloh demasdan ila robbika, sizni robbiz. Ya'ni rob deganda u yaratuvchi, rizq beruvchi, bizni butun ishlarimizni qilib turgan hamma narsamiz undan olamiz biz. Ana shu zotga chaqiring. Siz o'shani chaqiruvchisiz. O'shani vakilisiz. O'shani rasuli, o'shanga chaqirib oboradigan odamlarni xabarchisi. Faqat sizga tushgan narsa haqni aytingda shu zot aytyapti deb shunga burib qo'yavering hamma narsani. Vado ila robbik va la takunanna minal mushrikin. Mushriklardan bo'lmang, ular o'zimizga qo'shib olamiz seni. Kel biz safimizdan bo'l, senga xotin olib beramiz, senga pul beramiz, senga mansab beramiz desa, odam aynib o'shalar tomoniga o'tib ketib qolishi ehtimoli bo'lmasa hech qachon. Mana bu narsa, ya'ni biz uchun juda katta, hayotimiz uchun kerakli bo'lgan narsa. Iqtisoddan qiynalib qolishimiz mumkin yoki bir siyosiy holatda bir yashash qiyinchiliklari bo'lib qolishi mumkin. Sabr qiling, hech qachon ularni talab qilgan narsalarga bu tomonga o'tmang. Vala takunanna minal mushrikin, mushriklarga o'tib qolmang. Ular taklif qilaveradi, uni qilamiz, buni qilamiz deb turib. Modam faqatgina nima sizni shu Rasulullohning ovozi uchsin. Ovozi uchsin, da'vati to'xtasin. Shuning uchun hamma narsani beramiz. O'shalarni aytganini qilsangiz, siz o'shalardan bo'lib qolasiz. Vala takunanna minal mushrikin, mushriklardan bo'lmang deyapti, ya'ni ularga itoat qilmang. Ular gapiraveradi ular. Siz yo'lingizda davom eting. Alloh taoloni yo'liga chaqiring deyapti. Vala tad'u ma'allohi ilahan axor va Alloh bilan qo'shib boshqa ilohga hech qachon ibodat qilmang. La ilaha illahu, undan boshqa haqiqiy ma'bud yo'q. Mana bu haqiqiy Qur'onning xulosasi shu. Inson hayotda yashaganda faqat va faqat Allohga ibodat qilish. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Faqat maqsadimiz Alloh, bizning musta'inimiz Alloh, Allohdan madad so'raymiz. Kullu shay'in halikun illa wajha. Hamma narsa tugaydi, illa Allohning vajhi, Allohning o'zi qoladi. Ya'ni bunda ulamolar har xil gapni aytishgan. Illa wajhahu degani illa zatahu. Hamma narsa halok bo'ladi, illa Allohning o'zi qoladi degani. Allohning o'zi qoladi, bir o'zi. Farishtalar ham o'ladi, malakul maut ham o'ladi, hamalatul arsh ham o'ladi. Keyin Alloh subhanahu va taolo men malikman, qani malik boshqa podshohlar deb nido qiladi deyilgan. Alloh huval avval val axir. O'zi avvali ham o'zi, oxiri ham o'zi Allohni. Undan keyin odamlarni yana qaytadan qiyom nima tiriltiradi, keyin jannat do'zax, buyog'i hisob kitoblar yana boshlanadi deyilgan. Qiyomat qoyim bo'lgan paytda hamma narsani Alloh taolo o'ldiradi. Kullu shay'in halikun illa vajha, faqat Alloh qoladi degan. Ba'zi ulamolar, jumladan Imom Buxoriy rahimahulloh, kullu shay'in halikun degani har qanday amal yo'q bo'lib ketadi, illa vajhahu degani illa Allohning vajhi iroda qilingan amal qoladi. Val baqiyatu solihat degandek hamma amal yo'q bo'ladi, ya'ni qilayotgan amal hammasi yo'q, illoki Allohning vajhi, Allohning yuzi istalgan solih amal qoladi, qolgani yo'q bo'lib ketadi degan. Bunda o'sha bu boshqacharoq ma'no bo'ladi, lekin bir-biriga teskari emas bu. Imom Buxoriy rahimahulloh sahihlarda keltirganda shu ma'noni qo'llab-quvvatlagan ekan. Ya'ni kullu shay'in halik degani hamma narsa halok bo'lib ketadi, illa vajhahu nima? Illa Allohning yuzi istalgan narsa qoladi. Val baqiyatu solihatu khayrun inda robbika thawaban va khayrun amala. Solih boqiy qoladigan amallar Allohning huzurida yaxshi degan. Illa vajhahu, Allohning yuzi istalgan narsa qoladi. Shundan yana bitta foyda, vajh Alloh taoloning yuzi bor degan sifat chiqadi. Alloh taoloning qo'li bor, Allohning yuzi bor degan sifatlar chiqadi. Lekin bu insonni yuziga o'xshaydigan, insonni qo'liga o'xshaydigan degan narsa emas bu.
eng katta muhim narsa inson o'sha Alloh subhanahu va taoloni xalqidan hech narsaga o'xshamasligini odam tushunib olish kerak. Laysa kamitlihi shay, hech narsa Allohdek bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo hech narsa bandalariga o'xshamaydi, xalqiga o'xshamaydi. Hech narsa Allohdek bo'la olmaydi. Alloh subhanahu va taolo vahidul ahad bo'lgan zot. Laysa kamitlihi shay. Ya'ni Alloh subhanahu va taoloning sifatlari nimani aytgan bo'lsa biz isbotlashimiz kerak. Qur'onda, sunnatda nima sifat keldi biz uni isbotlashimiz kerak. Masalan, Alloh taolam vajhi deb keldimi? Vajhi bor, lekin insonning vajhi, Allohning vajhi bor desa, yuzi bor desa odamga o'xshab qoladi, deyilmaydi. Alloh azim. Alloh azim desa, Alloh buyuk. Insonda ham azim deyish mumkin. Azimu busro masalan deb turib katta ma'nosida. Lekin Alloh boshqa bo'lsa, Rauf masalan, Alloh Rauf. Bandani ham Rauf deyish mumkin. Mehribon degani. Lekin Allohning mehribonchiligi bandaning mehribonchiligi bilan bir xilmi? Alloh Rahim, banda ham Rahim. Va bil mu'minina Raufur Rahiman Rasulullohni sifatlab kelyapti. Mu'minlarga Raufur Rahim deb Rasulullohni Raufur Rahim deyapti. Alloh ham Raufur Rahim bo'lgan zot. Lekin banda ham Raufur Rahim bo'lsa, o'xshaydimi bir-biriga? Alloh aziz zot, aziz, azizun hakim. Va bandani ham aziz deyish mumkin. Aziz Misr masalan, Misrda azizi deyiladi. Demak, u bandani azizligi bilan Allohning azizligi qanday farqi bor? Alloh bilan banda o'rtasidagi farq qancha bo'lsa, sifatida ham farq shuncha. Mana bu narsa, ya'ni mushtarak miqdor bor degan narsa bor. Mana faqatgina lug'atda o'xshab qolish bor. Masalan, Allohning vujudi bor, bandaning ham vujudi bor. Bu haqiqat narsa, to'g'rimi? Hamma tan olgan, hamma toifa tan oladi buni. Allohning vujudi bormi? Vujudi bor. Bandaning vujudi bormi? Ha, bo'ldi, Alloh bandaga o'xshar ekan. Endi Allohning vujudi bor demasligimiz kerak. Ha desa, bandaning ham vujudi bor-da, bandaga o'xshab qoladi. Deb Allohning vujudini inkor qilamizmi endi? Ya'ni demak, mana shu o'sha mushtar ishtirok joyini bilish kerak. Ishtirok joyida Alloh taoloning vujudi bor, bandani Alloh biladimi? Biladi. Bandachi? Banda ham biladi, lekin bandani bilish bilan Allohni bilish bir xilmi? Yo'q, bir xil emas albatta. Demak, Allohni biladi demaylik. Nima uchun? Bandaga o'xshab qoladi, chunki banda ham bilar ekanda. Deyilmaydi. Alloh taolo biladi, lekin o'ziga xos biladi. Alloh ko'radi, o'ziga xos ko'radi. Alloh ko'radi, banda ko'radi. Banda ham ko'radi, Alloh ham ko'radi. Demak, Alloh bandaga o'xshar ekan, ikkosi ham ko'ray ekan. Deyiladimi? Yo'q. Tushunyapsizlarmi mana shu narsani? Yaxshi tushunib olish kerak bu qoidani. Ya'ni ishtirok bo'ldi degani bir joyda, ishtirok degani bir sifatda, bunda ham, bunda ham bir sifat topilsa, ikko bir xil ekan degani emas bu. Lekin uniki boshqa, buniki boshqa, hammasining o'ziga xos. Hech bir narsa Alloh taolodagi bo'la olmaydi. Hech bir narsa. Insonning azizligi Allohning azizligiga o'xshaydimi? Insonning ilmi Allohning ilmiga o'xshaydimi? Insonning ko'rishi Allohning ko'rishiga o'xshaydimi? Yo'q, hech qachon Allohdek bo'la olmaydi. Shuning uchun Allohning vajhi deyilsa, bu ham xuddi o'shanday bo'ladi. Allohning vajhi bor, o'zi aytayapti Alloh taolo. Rasululloh aytayapti Allohning vajhi bor deb. O'shanday bo'lgandan keyin vajhmi, vajh yuzi bor, yuzi bor dedik. Demak, bandani yuziga o'xshay ekan degan narsani odam tushunib olmaslik kerak. Bu o'zini o'rnida aytiladigan, aqidada aytiladigan juda keng mavzu bu. Bu narsada odam qalbida xotirjam bir tushunchaga ega bo'la olmasa, kimdir kelib turib bitta shubhani tashlasa, odam yana aynib qolaveradigan holatda bo'lmaslik kerak. Lahul hukm, hukm uniki, unga xos. Ya'ni al hukmu lahu demasdan lahul hukm deyapti. Ya'ni lahu oldinga o'tkazilyapti. Bu deganiki, hukm faqat unga xos. Hukm ikki xil bo'ladi. Hukm qadariy va hukm ikkinchisi nima? Hukm shar'iy diniy. Ikkosi ham Allohga xos. Odamlar o'rtasida hukm qilishda shariatni haqqi Allohniki. Hech kim bu narsada na aql, na payg'ambar, na hech kim, na urf odat, ota hech kim, ustoz ham, valilar ham hech kim hukmga aralasha olmaydi. Alloh hukm qiladi. Masalan, biz kuniga 5 vaqt namoz o'qishimizni kim hukm qildi? Alloh shu namozlarni, rakatlarni kim hukm qildi? Alloh kim Ramazonda roza tutdi dedi? Alloh bunda hech kim, payg'ambar o'zi topib oldi bu narsani deyilmaydi. Payg'ambar faqatgina yetkazish. In alayka illal balag. Ey Rasululloh, sizga faqat vazifa tushgan vazifa yetkazish. Yetkazing. Rasululloh yetkazuvchi, rasul, muballigh, nazir, ogohlantiruvchi, lekin hukm Allohniki. Inil hukmu illa lillah. Mana Yusuf surasida hukm faqat Allohniki dedi. Bu ma'no juda ko'p joylarda kelyapti. Lahul hukm, hukm Allohniki. Aqldiki emas. Mana ilmi kalomchilar hukmni aqlga berdi. Aql hukm qiladi. Hatto Allohning kalomini, Rasulullohning kalomini aql bilan ko'rib taroziga solib,
buni ularni olib tasharini tashlaymiz deganda hukm Allohniki emas, hukm aqlniki bo'lib qoldi. Hukm faqat va faqat Allohniki, diniy hukm ham va koinotdagi kavniy hukm ham. Alloh taolo hukm qiladi yerni qancha turishi, kecha va kunduzi bo'lishi, o'simliklar o'sishi, yomg'irlar yog'ishi, hamma holatlarda hukmi Allohga. Inson kasal bo'ladimi, unga shifo keladimi, inson qamaladimi, qamoqdan chiqadimi, aziz bo'ladimi, azizligi ketadimi, kambag'al bo'ladimi, boy bo'ladimi, aziz johil bo'ladimi, olim bo'ladimi, bularda hukmi, kaliti, hammasi ruxsati Allohdan keladi. Lahu maqolidus samavati val ard, osmonlar va yerni kalitlari Allohni qo'lida. Sizga azizlik kerakmi? Allohdan so'rang. Sizga boylik kerakmi? Allohdan so'rang. Shifo kerakmi? Allohdan so'rang. Hukm unda. Hukm yoqdan keladi. O'sha hokim Alloh. Bu yerdagilar hammasi ijrochi. Alloh taologa buyrug'ini bajaruvchi. Kimdir osiy, kimdir itoat qiluvchi, har kim o'zining nasibasini olyapti. Lahul hukmu va ilayhi turja'un. Hukm uniki va sizlar Allohga qaytarilasizlar. Hammalaring Allohning oldiga borasizlar. Mana bu narsa odamga ikkita narsani beradi. Allohning oldiga boramiz degani, demak bu kunlar ham o'tib ketadi, sabr qilsak bo'ldi, Alloh taologa bora ekanmiz degani va yana Allohning oldiga boramiz degani tezroq amal qilib qolaylik. Allohning oldiga borayotgan bo'lsak nimadir olib boraylik. Demak, hayotda inson tirikligida harakatga tushadi. Allohning oldiga borasan degan narsa aqidani sog'lom bo'lgandan keyin sog'lom aqidaga sog'lom amallar quriladi. Oysha onamiz aytganlari kabi odamlarga birinchi nozil bo'lganda o'g'irlik qilmanglar, zino qilmanglar, aroq ichmanglar deganda odamlar yo'q qilaveramiz deb to'xtamasdi bu narsalardan. Qilaverardi. Lekin ularga iymon birinchi nozil bo'ldi. Ularga Alloh o'zini tanishtirdi. Mana bu bilan iymon shakllanib bo'lgandan keyin aroq ichmanglar degandan fahal antum muntahun to'xtaysizlarmi deganda sahobalar nima dedi? Intahayna, intahayna. To'xtading deb shundoq bochkalarda aroqlarni qulab tashlagan. Olib chiqib to'kib tashlagan. Mana bu Alloh subhanahu va taologa bo'lgan iymon. Allohga qaytasizlar degan iymon bo'lsa, Allohning oldiga boraman degan iymon bo'lsa odamda birovga zulm qilmaydi. Agar bilmay zulm qilib qo'ysa ham tez uzr so'raydi. Birodar, haqqingizni halol qiling. Men sizga zulm qilib qo'ydim. Nima uchun shunday deydi odam? Allohning oldiga boraman deb qo'rqadi inson. Shunday. Alloh subhanahu va taologa ham bo'lsin, ya'ni shu bilan qisqacha qilib turib, ya'ni Qasos surasini ma'nolarini o'rgangan bo'ldik. Alloh taolo Qur'on ma'nolarini qalblarimizga joylashtirsin, amal qilishga tavfiq bersin. Alloh taolo o'zining kalomi bilan yashab, istiqomatda, sunnatda, sabotda turishni Alloh taolo hammamizga o'zi nasib qilsin, yuzlarimizni yorug' qilsin, firdavs jannatlarida nabiyinlar, siddiqinlar, shuhada va solihinlar bilan birga qilsin. Allohumma amin. Va sallallohu ala sayidina va nabiyina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.